Mazah. Mazah deganda hazil. Kulgu uchun ba'zi bir gaplarni aytiladi. Lekin kimnidir ko'ngliga tegadigan gap bo'ladi. O'zi rost gap-u, lekin kimnidir sha'nini pastlatish, uni xijolat qilish ma'nosidagi harakat bo'ladi. Bu narsalarni ham shariatda harom qilingan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam safarga chiqdilar. Yurib-yurib borib bir yerga hamma tushdi. Odamlar yechinib, tahorat qilib, dam olishni boshlashdi. Shunda sahobiylardan birlari o'qdonlarini ham olib, kiyimini ustiga qo'yib ketgan ekan. Boshqa biri hazir qildi, sheriklariga hozir buni boqlaymiz deb, o'qdonni o'qlarini olib borib bir yerga bekitib qo'ydi. O'qdonning egasi hojatini chiqarib kelib, kiyimini oldida qarasa, o'qdon yo'q. O'qlari bilan u yoqqa qaradi, bu yoqqa qaradi, qo'rqib ketdi. Chunki safarga ketayotgan odam, urushda dushmandan yo'liqadigan odam quroli yo'qolib qoldi. Undan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'rib qolsalar, yana xijolatchilik katta. Qurolingni yo'qotib yuribsanmi degan ayib bo'ladi. Shundan bu odam juda qattiq qo'rqib ketdi. Qo'rqib u yoqqa yugurib, bu yoqqa yugurib, ovora bo'lib, kiyimlarini tagini uni buni qarab qoluvdi, ani bekitib qo'yganlar rosa mazza qilib kulishdi. Haligi odamni holatidan. Ular uni o'g'irlab qo'ymoqchi emas, boshqa emas, o'yin uchun, hazil uchun qilishdi. Hazil. Shunda Rasululloh chiqib qolib, "Ha, nimaga kulyapsizlar?" dedi. Ana o adam palancını, okudanını bekitip koyuldu bu kişi. Hazır o kelir izlep taparmayaptı çünkü kul yapmaz. Dediler Resulullah onu da kımaylar. Mumun Müslüman adamını bu tarikada kül demek korkutup havuka salış dürüst emez, caiz emez dediler. Bana şimdi o şaka derselerden demek ihtiyat buluş gerek. Aşınaka adamlarını mazah kılış manası. Ha? Mu'min musulmonlarda bo'lmasligi kerak. Bunga juda ehtiyot bo'lish tavsiya qilinadi.